Mirziyoyev xalqni qurolsiz qatl qilishni to'xtat. Assalomu alaykum. Bu men Malohat Eshonqulova. O'zining tarozisida sizning huzuringizda. Azizlar, YouTube orqali siz bilan dirdorlashmaganimizga ham ancha bo'ldi. Ochig'i boshimga bir tashvish falokat tushmagan edi. Hali beri siz bilan YouTube orqali ko'rishga shoshmagan bo'lardim. Chunki bilasiz, men Germaniyada integratsiya jarayonidaman, moslashyapman, mamlakatga til o'rganishga qattiq kirishgan edim. Shuning uchun ham nima deydi, mana shu YouTube'ni olib borish, kanalimni yurg'izish ishlarini keyinroqqa qo'ygan edim. Biroq shunday bir vaziyat vujudga keldiki, meni siz bilan yuzlashtirishga majbur qildi. Azizlar, o'zingizdan qolar gap yo'q. Mirziyoyev O'zbekiston xalqini qurolsiz, bir o'qsiz qatl qilayotgani haqida hamma, jumladan men ham ko'p va xo'p gapirdik. Buni har bir jabhada kuzatish mumkin. O'sha nima deydi, sifatsiz dori-darmonlarni olib kelib korrupsiya aralashgan bunga ham go'daklarni ukol qilib, go'daklar o'limiga sababchi bo'lish deysizmi? Yoki aybsiz aybdorlarni yoki gumonlovchilarni olib kirib ketib, militsiya xodimlarining qo'li bilan kaltaklab qatl etish deysizmi? Jinnixonaga tashlash deysizmi? Ham qurbon qilish deganda siz faqatgina o'ldirishni tushunmang. Majruh qilish, qatl qilish, majruh qilish, ruhiy zo'riqtirish orqali, ruhiy zarba berish orqali tirik murdaga aylantirish. Bularning usullari Mirziyoyevning diktaturaga asoslangan hukumat boshqaruvi jallodlarining uslubi turfa. Buni aytib adog'iga yetib bo'lmaydi. Mana shunday usullaridan biri Mirziyoyev hukumat boshqaruvi mening boshimga ham juda katta falokat yog'dirdi. Shu yilning fevral oyi oxirida mening Toshkentda, xususan Mirziyoyevning qo'lida garov sifatida asirda yashab kelayotgan haligi aytadiku, Mo'tabar Tojiboyeva asarida aytganiday, ochiq osmon ostidagi zindonda yashayotgan katta qizim, 1994-yilda tug'ilgan Alimbekova Zarnigor betob bo'lib kasalxonaga olib ketishgan va birdan undan biopsiya olib, unga eng og'ir tashxis qo'yilgan. 2025-yilning fevral oxirlarida saraton kasalligiga chalingan degan tashxis qo'yilgan. Mana o'zingiz qog'ozlardan ko'rishingiz mumkin. 2025-yilning 21-fevral kuni Toshkent shahridagi 7-son tug'ruqxonaga yo'naltirilyapti. Tug'ruqxonani o'zida qizimni bachadonidan demak biopsiya olinyapti va o'sha shifoxonada yotganining o'zidayoq biopsiyaning javobi kelyapti. To'g'ri, men shifokor emasman, men onkolog emasman, lekin mana shu biopsiyani xulosa qismida lotin tilida yozilgan, shifokorlar tili bilan J deb o'qiladimi, G deb o'qiladimi, o'sha J1 bosqichidagi saraton, o'sha bachadon bo'yni saratoni tashxisi qo'yilgan. Va yana bu rak hujayralari tananing boshqa organlariga o'tganmi, o'tmaganmi, xavflilik darajasi qanaqa, mana shularni bilish va aniqlik kiritish uchun qo'shimcha tahlillar topshirishga yo'llanma berilgan. Barcha tekshiruvlardan o'tdi va xulosa nimaga keldi? Shifokor 3 marta ximioterapiya qilaman, xavfsizlantiraman rak hujayrasini va undan keyin jarrohlik yo'li bilan bachadonni olib tashlayman degan xulosaga keldi. Shaxsan men O'zbekiston shifokorlariga mutlaqo ishonmayman, ishonolmayman. Nimaga? Chunki keyingi 3-4 yil ichida qizim 3 marta, 1 marta, 2 marta emas, 3 marta bachadon operatsiyasini boshidan o'tkazdi-da.
Mana shu Toshkentning o'zida bir marta aytdilarki, Bachadonida kesta bor ekan deb kestilar, so'ydilar. Ikkinchi yilida 22-yilda aytdilarki, miyomasi bor ekan, matkasida dedilar, kestilar, so'ydilar. 2023-yilda dedilar, to'xtanglar dedilar, Bachadon turbasida bir qusuri bor ekan dedilar, kestilar, so'ydilar, operatsiya qildilar. Faqat moddiy manfaatdorlik bo'lsa bo'ldi O'zbekiston shifokorlariga. O'shanda men javlanurdimki, bolam farzand quvonchini ko'rdi, endi bunga farzand kerak emas, o'zi sog' bo'lsa bo'ldi, matkasini olib tashlanglar deb tavallo qildim shifokorlarga. Shifokorlar nima qildi? Allagani bola yaxshi deb qizimdan tilxat olib dediki, yo'q, hali matkasi zo'r, sog'lom, hali 10 ta tug'adi. Kerak bo'lsa deb soqqani olib qo'yday so'yaverdi. 3 marta ham so'yish mumkinmi 3 yil ichida? Qanday ishonasiz bularga? Azizlar, men hozir gapimni maqsaddan boshlayman. Sizdan qizimni xorijda davolatish uchun moddiy yordam berishingizni so'rayman. Iltimos qilaman. Shuning uchun ham sizga murojaat qilishga jur'at etdim. Men bir istihola bilan iltimos, agarda fitr ro'zangiz bo'lsa yoki ataganingiz bo'lsa, ihsoningiz bo'lsa, imkon qadar meni qizimni xorijda davolatish uchun moddiy yordam berishingizni so'rayman. Men bu masalada O'zbekiston xalqiga, O'zbekiston ichkarisidagi yurtdoshlarimga murojaat qila olmayman. Chunki ularni menga bir chaqa berishi hayotini xatarga solishini juda yaxshi bilaman. Ular menga qizimni davolatish uchun yordam beraman deb jabr ko'rishlarini istamayman. Mening yolg'iz umidim xorijda yashayotgan vatandoshlardan. Demoqchi bo'lganimki, bilaman, musofir bo'lmasdan musulmon bo'lmas deydi. Shu xorijda yashab, hali-ku menga Germaniya hukumati tomonidan Allohga behisob shukr barcha sharoitlar yaratib berilgan. Lekin bu yerda nima deydi, boshqa yurtdoshlarni ham hayotini ko'rib yuribman va shundan kelib chiqib, o'z hayotiy kuzatuvlarimdan kelib chiqib aytishim mumkinki, xorijda $1 yoki €1 topishning o'zi bo'lmaydi-da. Men oldin ham aytganman. Buning uchun bizning vatandoshlarimiz jonlarini, yoshligini, tilloga topilmas bir martalik berilgan umrini sarflayapti. Aytish mumkin bo'lsa, xazon qilib topyapti-da. Shunday bir paytda, masalan, ayniqsa xorijda yashash, ijara haqini to'lash, kommunal to'lovlarni to'lash, chipta puli deysizmi, internet puli deysizmi, yeyish, ichish, kiyish, bolalarning kundalik hayoti, orzu havasi, bularning hammasini o'zi bo'lmaydi. Bularning hammasini zamirida mehnat yotadi, mablag' talab qiladi va hatto Yevropada ham, hatto Amerikada, Kanadada ham kimgadir ihson qilish yoki bo'lmasam nima deydi, fitr ro'za berish, kimgadir mehr muruvvat ko'rsatish oson ish emas. Hamma ham ihson qilishga, fitr ro'za berishga qodir emas. Buni ham bilaman. Hatto xorijda bo'lsangiz ham. Shuning uchun ham iltimos fitr ro'za bering. Iltimos menga g'ayri ihson qiling. Bolamni davolatay. Meni bu dunyoda boylikka qiziqmadim, pul topishga qiziqmadim. Hech narsam yo'q meni farzandimdan boshqa deb iltimos menga xayr ihson qiling deb aytishga ham jur'at etmayman. Shuning uchun ham men bugun sizdan, xorijda yashayotgan vatandoshlarimdan xayr ihson qilishni, fitr ro'za so'rashni iltimos qilar ekanman, o'tinar ekanman. Bitta narsani qo'shib o'tmoqchiman. Qo'shimcha qilmoqchiman. Azizlarim, agar sizda mablag' bo'lsa-yu, keyingi hayotingizni rejalashtirish uchun reja tuzib saqlab qo'ygan bo'lsangiz, ammo fitr ro'za bera olmasangiz, xayr ihson qila olmasangiz, bittagina iltimosim, bittagina savob ishga qo'l urib, menga
notarial tasdiqlangan qarz shartnomasi asosida loqqal menga qarz berib turing, iltimos qilaman. Ana endi siz aytishingiz mumkin, men siz O'zbekistonga yubora olmaysiz, xorijdagi o'zbeklar Malohat Eshonqulovaning qiziga deb, demak O'zbekistonga yuborsa ham xatga tushding, o'tga tushding bo'ladi. Bu turgan gap. Men o'sha imkon qadar qarz shartnomasi asosida bermoqchi bo'lgan qarzingizni, qarz menga bermoqchi bo'lgan pulingizni yoki bo'lmasam fitrurizingizni, xayr ehsoningizni, mehr muruvvat saxovatingizni Turkiyada yashayotgan, istiqomat qilayotgan qizim Hakimova Zarxalaning bank kartasiga o'tkazishingizni iltimos qilaman. Nima uchun aynan Turkiyada yashayotgan qizim? Chunki men shu Amerika bilan Turkiya hamkorligida saraton kasalliklarini davolovchi shifoxona ochilgan ekan. Shu shifoxona bilan bog'landik. Shunaqa tashxis qo'yilgan ekan. Shuni davolatishga taxminan qancha mablag' ketadi deganimizda, saraton kasalini davolashga taxminan 25-30 ming yevro atrofida, dollar atrofida ketadi deyishdi, lekin bu aniq emas. Oldin biz kasalni ko'rishimiz kerak, o'zimiz tashxis qo'yishimiz kerak, aniqlashimiz kerak. Qanday davolash kurslari tayinlanadi. Ana shunga qarab mablag' chiqib keladi. Bu har xil bo'lishi mumkin. Arzon ham bo'lishi mumkin, qimmat ham bo'lishi mumkin, o'ta arzon ham bo'lishi mumkin. Yoki balki shunchaki bitta jarrohlik yo'li bilan, demak, bachadonni olib tashlash ham mumkin. Har qanday holat bo'lishi mumkin dedi. Shuning uchun aniq to'xtam bir nima deydi, summa yo'q. Nima uchun men bular bilan aniq shartnoma qila olmadim shifoxonalar bilan? Chunki qizimni ishini qayerda chalkash. Katta qizimga xorijga chiqishga taqiq qo'yilgan. Shundan keyin qizim O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevga, Davlat xavfsizlik xizmatiga, Bosh prokuraturaga, Ichki ishlar vaziriga, barcha shu sohaning mutasaddilariga, hukumat arboblariga murojaatnoma yozdi. O'sha saraton kasalligi tashxis qo'yilganligi sababli shoshilinch chet elga davolanishga borishim uchun mening xorijga chiqish huquqimni cheklashga qo'yilgan taqiqni bekor qilishingizni iltimos qilaman degan mazmunda. Lekin haligacha demak biror bir natija yo'q, bo'lmaydi ham. Shuning uchun ham men sizlardan yordam so'rashga majburman. Albatta, bularni yuragi yorilyapti. Bu erini olib ketdi deydi, endi deydi qizini ham olib ketmoqchi deydi-da. Men oila birlashtiruv qilish xayolimda ham yo'q edi. Mirziyoyevni Trollar fabrikasi, o'sha Mirziyoyevni manfaatini himoya qiluvchilar qizimga ruhiy bosim o'tkazib, meni oila birlashtiruv qilishga majbur qildi. Mana shu Mirziyoyev hukumatini o'zi qildi. Bu haqda keyin gapiraman. Hozir gapirsam tong otadi. Bu juda katta mavzu. Nima uchun men jazm qildim oila birlashtiruv qilishga? Qilmas edim. Shu tog'day bo'lib otasi qizimni oldida yurgani 1000 marta yaxshi edi men uchun. Men sizga eng asosiy gapni aytishni istayman. Nimaga? Nima uchun men aynan xorijga olib chiqib qizimni davolatmoqchiman? Yo'q. Davolatishdan oldin men xorijga olib chiqib qizimni tekshiruvlardan o'tkazmoqchiman. Unga qo'yilgan o'sha saraton tashxisi to'g'rimi yo'qmi, shunga aniqlik kiritmoqchiman. Nimaga? Chunki men Mirziyoyevning o'sha jallod hukumat boshqaruvlariga ham, qassoblariga ham, doktorlariga ham ishonmayman. Buning uchun qo'limda yetarlicha asos bor, azizlar. Menga O'zbekiston tibbiyoti 2 marta saraton tashxis qo'ygan. 2012-yilda bir marta. Keyin 2014 da deb yurgan ekanman. Hozir o'sha yozishmalarimni ko'rdim. Yo'q, 2014-yilda emas ekan. 2016-yilda ekan. Kakras Mirziyoyev taxtga kelgandan keyin menga qo'yilgan ekan ikkinchisi.
saraton tashxisi. O'sha mening taqdirim, mening hayotim mening taqdirim qizimning hayotida takrorlanyapti. O'shanda meni tobim qochib qolgan, behush bo'lib shifoxonaga, tug'ruqxonaga olib borishgan, ginekologiya bo'limiga. Keyin o'sha yerda birdan shifokorlarni chaqirgan va o'sha yerda keyin menga tekshirib, nima qilib, nimaga respublika rak kasalliklar shifoxonasiga yuborishgan. Rak degan nima deydi, menga diagnoz qo'yishgan. Odamni kasallik o'ldirmaydi. Odamni o'sha og'ir xasta degan diagnoz o'ldiradi. O'sha kasallikning nomi o'ldiradi. Sen xohlagan rak bo'lmagan odamga sen raksan deysiz. Xohlagan istalgan nima sen gepatit C deysiz, jigaring sirroz tamom bo'lyapti deysiz. Yoki bo'lmasa sen oitisga chalinibsan, senga anaqa orttirilgan immun tanqisligi sindromi bor ekan deysiz. Tamam, bu dardni davosi yo'q deydi. So'lib o'z ichini o'zi yeb, etini o'lib bo'ladi-da. Tushunyapsizmi? Hamma narsa insoniyatning ruhiyatiga bog'liq. Ruh boshqaradi-da. O'shanda men onkologiyada yotishim kerak edi. Borib, navbat kutib o'tirib, o'sha vrachning qabrini, professorning nimasini oldida birdan miyamga urib qoldiki, dedim, to'xta dedim. Nega men rak bo'lishim kerak? O'zimdan yo'q, kasalman. Lekin dedimki, men rak emasman dedim. Bular dedim, hukumatga meni muxolif fikrdaligimni bilgani, muxolif fikrda ekanligimni uchun ham meni ruhan o'ldirish va menga zarba berish uchun menga ataylab qasddan rak tashxisini qo'yishdi. Bo'lmagan gap. Ishonmayman. Men xorijga borib tekshiraman degan bitta o'y bilan chiqib ketganman. Qochib ketganman. To'g'ri, xalq tabobati usulida davolanib, internetda nima kerakka davo degan bo'lsa, hammasidan foydalanib, men davolanib yurdim o'zimcha. Lekin doktorga borgan emasman. Lekin falakning gardishi bilan bu 16-yil bo'ladigan bo'lsa, demak 22-yilda Germaniyaga kelganimda Berlinda endi hammadan so'raladi, qanaqa bolaligingizda kasallikka chalingansiz deb. Mendan ham so'rashdi. Men dedimki, men bolaligimda og'ir xastalikka yo'liqmaganman hech ham. Men больница ko'rmaganman, faqat tug'ishga borganman. Xolos, bizda hamisha shunday qishloqda. Lekin menga mana shu saraton degan tashxis qo'yilgan deganimda, o'shanda oyog'imni yerga tekkizmay meni shifoxonaga olib borishgan. Shunday nimada yotibman, nasilkada shunday qarasam, onkologiya deb yozib qo'yibdi. Yuram shu etib ketdi. Dedim, o'shanda doktorlar adashmagan ekan, to'g'ri aytgan ekanda. Hali ham vujudim kasallik bilan kurashib yurgan ekan, men rak ekanman-da. Demak, Alloh menga shunday taqdirni ravo ko'rgan ekanda, yaqinlarimdan uzoqda hayotdan ko'z yumish taqdiri bitilgan ekanda taqdirimga deganman-da. Meni 4-5 kun tekshirishdi. Men nima yedim, ichdim, tirikmanmi, o'likmanmi o'zim bilmayman. Lekin oxirgi kuni shifokor o'zining guruhi bilan kelib, menga demak vipskani berib qo'limga, tabriklayman, siz soppa-sog'siz, salomatsiz, bemalol borishingiz mumkin. Sizga bitta nima ukol yozdik, shuni ambulatoriya tartibida oilaviy shifokorga borib qabul qilasiz degan. Keyin tarjima qilib bunday o'qib ko'rsam, vitamin 12 yozibdi. U ham через день kun ora borib bir pachka unta bo'ladimi? O'shani oldim, tamom. Menga noto'g'ri tashxis qo'yilgan. Bu qasddan qo'yilganmi yoki bu tasodifiy qo'yilganmi? Men buni bilmayman. Lekin demoqchimanki, qizimga saraton tashxisi qo'yildi. Toshkentdagi qizimga O'zbekiston shifokorlari tomonidan. Bu mening boshimdan bir emas, O'zbekistonda paytimda 2 marta o'tgan. Bu mening dahshatga tushyapman. Bu Mirziyoyev qattol rejimining qatl qilishni zamonaviy yangicha usulimi? Shifokorlar qo'li bilan yopiqlik qozon yopiqlik qolaversin. Kim kimni izgumatsiya qilib yotadi. Ha, nimadan? Hech kim urmadi, so'kmadi, hech narsa qilmadi. Og'ir xastalikka chalingan ekan.
Tamam. Ana shuning uchun ham qizimga og'ir xasta degan tashxis qo'yildi degan juda katta qo'rquvdaman. Shuning uchun men ishonmayman. Shuning uchun azizlar, gapiraman desam juda ham gap ko'p, faqatgina men masalaga oydinlik kiritmoqchiman. Men qizimni qotil Mirziyoyevning qattolariga, jallodlariga topshirib qo'ymoqchi emasman, hukumat boshqaruviga. U shifokorlar bir ojiz odamlar. Bitta buyruq bo'lsa so'zsiz itoat qiladi. Iltimos, menga yordam bering. Hech bo'lmasa bolamni haqiqatdan ham saraton dardiga yo'liqqanmi, yo'qmi? Shunga aniqlik kiritay. Chunki bular bolamga dedilarki, o'sha butun nimanga tarqab bo'pti. Bachadonni operatsiya yo'li bilan hozir olib tashlash mumkin emas. Oldin ximiyoterapiya olasan, keyin bachadonni operatsiya yo'li bilan olib tashlaymiz deb birinchi ximioterapiyani qilib bo'lishdi. Meni murojaat qiladigan yurtdoshlarimdan boshqa hech kimim yo'q. Ba'zi bir yurtdoshlarimga imkoniyati bor yurtdoshlarimga qo'ng'iroq qildim. Ular og'zimiz kuygan, Ishonqulova, biz sizga qarz bermaymiz, lekin imkon qadar qo'limizdan kelguncha moliyaviy yordam beramiz, ehsonimizni qilamiz dedi. Shunisiga ham shukur. Shunisiga ham shukur. Germaniyaga kelsa, olib kelib bu yerda qaratayin, ko'rsatayin, tekshirtiray, hech bo'lmasa diagnozimni qo'ydiray desam, bu yerda endi Mirziyoyevchilar yurayog'li bo'lib qoladi. Chiqarayotgan bo'lsa ham chiqmaydi. Hozir jarimani to'lasa, ustiga yana bitta sud bilan jarima bosadi. Undan ko'ra mayli o'rtalikda bo'lsin. Mirziyoyevni ham ko'ngli tinch bo'lsin, meni ham ko'nglim tinch bo'lsin. Turkiyaga chiqib diagnoziga aniqlik kiritaylik, loqqal. Juda ham armonda ketmay bu dunyodan. Yordam bering menga.